Assalomu alaykum, birodarlar. Bambuk so'raganlar uchun, мрамор so'ragan uchun hammasini narxlarini bir boshdan tanishtiramiz. Eng muhimi, мрамор chiqdi. Ha, unchalik qalin emas, matosi yupqaroq bo'ladi. Bambuklarga nisbatan narxi arzon bo'ladi. Bularni 50 mingdan 48 ming qilib beramiz. 50 ming sotilyapti bitta, оптом ga 48 gruppaga o'tasizlar. Dona olmoqchi bo'lganlar uchun donaga ham harakat qilamiz qilib berishlikka. Размер buzilgani uchun ko'p dona bilan ishimiz bo'lmaydi. Bular bambuk. Bularni 65 ming qilib beramiz sizlarga. Полный пачка ga оптом narxi. Hammasini har xil расцветка qilib beramiz. Toshli so'raganlar uchun toshlilar qilib beramiz. 75 ming, 74 ming qilib beramiz ko'proq olganlarga. Hammasi оптом narxi. Gruppaga o'tib заказ turaversa, Telegramda bor. 48 dan 52 gacha, 48 dan 52 gacha. Bunisi bu ham 48 dan 52 gacha. Telegramga o'tib заказ turaverasizlar. Gruppaga qo'yib qo'yamiz linklarni. Gruppada yana детский narsalar ham bor. Bularni ham shu sizlarga o'xshash заказ qilganlar yukini yiqqanmiz. Chiqazib beramiz. Ishtonchalar ham bor. Nechi pul ekan buni? 65 ming. Расцветка lar, boshqa narsalar bor. Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek bozori.